Endi Azimjon sizga iltimos. Umidjon senga iltimosim bor. Senga malikani 100 pardasini ko'tarib qo'yasan. Sizlar bir choraklama chavat cholsangizlar arzuydi aziz do'stlar. Başka hiçbir şey yapmadım bugün. Eli konu çaldı telefonlarım, boş ver, bakmadım bugün. Ne gazete okudum ne de bir haber geldi, yasakladım bugün. Kaçı buçuk olmuş inanamazsın aşkım, hesapladım bugün. Dün gece tam 3 ay bugün. Dün gece tam 3 ay bugün. Ben dünyanın en büyük aşığı olabilirim. Ben koyduğumda istedim seni durabilirim. Ben Leyla'yım, Mecnun'u Ferhat'ı yaslayıp gerimi bilmem ama Bağdat'ı iki gözüm kapalı olabilirim. Ben dünyanın en büyük aşığı olabilirim. Ben koynumda istedim seni durabilirim. Ben Leyla'yım, Mecnun'u Ferhat'ı yaslayıp gerimi bilmem ama Bağdat'ı iki gözüm kapalı bulabilirim. Başka hiçbir şey yapmadım bugün. Eli konu çaldı telefonlarım, boş ver, bakmadım bugün. Bir gazete okudum ne de bir haber geldi, yasakladım bugün. Kaçı buçuk olmuş inanamazsın aşkım, hesapladım bugün. Dün gece tam 3 ay bugün. Dün gece tam 3 ay bugün. Ben dünyanın en büyük aşığı olabilirim. Ben koynumda üstüne bin sene durabilirim. Ben Leyla'yım, Mecnun'u Ferhat'ı yaslayıp geri bilmem ama Bağdat'ı iki gözüm kapalı bulabilirim. Ben dünyanın en büyük aşığı olabilirim. Ben koynumda üstüne bin sene durabilirim. Ben Leyla'yım, Mecnun'u Ferhat'ı yaslayıp geri bilmem ama Bağdat'ı iki gözüm kapalı bulabilirim. Bağdat'ı iki gözüm kapalı bulabilirim. Bağdat iki gözüm kapalı bulabilirim. Rahmat! Rahmat sog' Sog' bo'linglar. Ikkala yoshni to'y sahnaga uzatamiz. Arzimas qarsoqlaringiz bilan podesha qilinglar. Vaz keladi. Ay молодцы. Salomat bo'linglar. Rahmat. Ikkala yoshni bag'ri butun diydor kutganlaringizga rahmat. Avvalambor assalomu alaykum to'y kechamiz qatnashchilari, hurmatli otaxonlarimiz, onajonlar, opa-beka singillarimiz. Sizlar bilan davrada diydor ko'rishganimizga xursandmiz. Go'zal ziyorimizga o'zini izzati hurmati bilan tanilgan ikkala oila qudachilikka qadam qo'ydilar. Istanbul shahrining eng bir go'zal izzataboy bo'lgan to'y mekan düğün salonlarining biri Saray düğün salonida Axshamimizni shahzodasi kuyovbola Umidjonni, buning umrlik soylagan malikasi Umidaxonlarni to'y kechasiga xush keldingizlar. Aziz do'stlarimiz, hurmatli og'aylar, bugun o'z nomimdan, ustoz san'atkorlar nomidan, kamerachılarimiz, karmachilarimiz nomidan ikkala yoshni tabriklaymiz. Ikkala yoshga baxtni, tuganmas taxtni Allohdan tabrik qilib, bu tomoshamiz davom etadi. Ko'nglingizni yo'qotganimizni to'y kechasi ochiq deb e'lon etishga to'y dasturxon oldidan qo'zgamga uzr so'rab, farzandlar bo'ylaridan, farzandlar to'ylaridan xursand bo'lib o'tirgan Yasin abi. Yasin abimizni alkışlar bilan shu davramıza taklif edamiz. Maestro, вашу поддержку. Yasin abicim, sizi bekliyoruz. Başı var öyle devlet olan ağaylarımız, hürmet bildirip davra yaşılımız. Yasin abi. Hepiniz hoş geldiniz. Allah razı olsun. Allah daima böyle mutlu günlerde bir araya gelmeyi nasip etsin. Allah bekarlara da evlilik nasip etsin tez vakitte. Evlilere de hayırlı evlatlar nasip etsin. Hepiniz hoş geldiniz. Allah hepinizden razı olsun. Allah cümlenizden razı olsun. Allah'a emanet olun. İyi eğlenceler. Çok teşekkür ederim. Çok güzel sözler için alkış istiyoruz arkadaşlar. Спасибо, молодцы. Sağ olun. Azizler. Rahmat. Şöyle Xonziyat yengamize gelin qadam mübarek olsun, altın yengame kuyovni qadamlari mübarek olsun deb to'y tomoshamiz davom etadi. Dasturxonda bor nomodga hurmat bildirib, birda o'ynab kulasiz. Şöyle bir iltimos tushdi Umidaxonlarda, Umidjondan to'yimiz чисто charjov varianti bo'ladi, xudo xolasa. Turkmaniston düğününü burada geçirib qo'yamiz. Ammo aytishim kerak, Turkiyalik turkmanlar hammangizni hijorlarga taklif qilamiz. Ikkala yosh adresga tabrik aytaman deganlaringiz oldimizga kelasiz. Yana bir bora hammangizga to'ylar muborak bo'lsin. To'y tomoshamizni rahmat, rahmat, salomat bo'linglar. Sizlar huzuringizda xalqimizning, yurtimizning sevimli xonandasi, ustoz san'atkor, mustaqil O'zbekistonning, Qoraqalpog'istonning xalq artisti Janob Rasulning Turkmaniston Turkiyali shoiri Azamatjon Xalmedov bugun sizlarga xizmat qiladi azizlar. Bu ustoz san'atkorning boshidan dilidan kelib o'tirgan sevgi, hijron, liriki va duet qo'shiqlar bilan to'y kechamizni davom etamiz. Eshitinglar, damding joninglar huzuringizda. Xalqim sevimli xonanda ustoz yildiz san'atkorlarning biri Azamatjon Xalmedovni kutamiz. Selamünaleyküm uzaktan ve yakından gelen aziz mehmanlar. Hele bugün Umidjon aka batlı en yomon shu ikkita olsun. Hele bugün katta toylarında oturup biz nasip olsa indiki yıl oğul kızların toylarında oturmak meselesi. Kala aziz adamlar, sizlere hem güzel bir oyunlar nasip olsa. İşleriniz açık olsun. Kanım açtınız. Ketipten. Sana bağlı ömrüm, sana bağlı, sana bağlı gecem, sana bağlı, sana bağlı ömrüm, sana bağlı, sana bağlı gecem, sana bağlı. Elimde gül, gözüm hayran. Sana sevgim açsana var ya, şiir Bir kız var dünyada en yaman kızı, şu yaman kızı yaxshi ko'raman. Kuyib boraman, dunyoni chekkasi boraman. Yomon turib boraman, men shu yomon qizni yaxshi ko'raman. Kuyga soldim go'zal yuzini, jamolini yaxshi ko'raman. Ko'rgim kelar moviy ko'zini, shu yomonni yaxshi ko'raman. Kuyga soldim go'zal yuzini, jamolini yaxshi ko'raman. Ko'rgim kelar moviy ko'zini, shu yomonni yaxshi ko'raman. Ko'rgim kelar moviy ko'zini, shu yomonni yaxshi ko'raman. Kuyga soldim go'zal yuzini, jamolini yaxshi ko'raman. Ko'rgim kelar moviy ko'zini, shu yomonni yaxshi ko'raman. Kuyga soldim go'zal yuzini, jamolini yaxshi ko'raman. Ko'rgim kelar moviy ko'zini, shu yomonni yaxshi ko'raman. Kuyga soldim go'zal yuzini, jamolini yaxshi ko'raman. Ko'rgim kelar moviy ko'zini, shu yomonni yaxshi ko'raman. Ya kıstanan kız ere varıp yalçımaz yenge kıstanma. Hadi gittik. Sağ. Salomat bo'linglar. Oyoqlaringizga sog'lik. Xormang azizlarimiz, xormanglar. Borol degan boy bo'lsin, xalqimiz, yurtimiz sevimli xonandasi Azamatjon Homidovga rahmat eshittiramiz. Azamatbek, doimo xalqimizni yaxshi kunlarda barobar xizmat qilmoq Xudo nasib qilsin. Janob Rasuldan ham avtoriteting bundan ham buyukda bo'lsin. Ana bu chalingan qarsoqlarni hammasini moza etib, Azamatbekka chalsangizlar, mas keladi. Mayli tabriklar bersangiz. Salomat bo'linglar. Keling davramizni davom etib, ikkala yoshni adresini arzu etaman deb, dar qaranda talashgan, bir ko'lida o'ynashgan Umidjonni, opajoni Gulshan opamiz ikkala yoshga sarpay solaman degan umidlari bor ekan. Davra tomoshamizni sizlar qarsoqlaringiz bilan sazandalarning muzikasining ostida Umidjon aka, Umidaxon, sizlar ham shu davra sentriga tushib qo'ysangiz, do'g'an do'g'ana qoladir. Qadrini bilmagani jazodir. Bir-birini qadrini bilganlar dar qaranda dalashgan, bir ko'lida o'ynashgan opajoningiz sizlarga sarpoyi bor ekan. Sizlar muzika bilan davlat sentriga taklif qilamiz. Marhamat. Gulshan, qadamingizga hasanat muborak bo'lsin to'ylar, keling. Umidjon, siz ham davraga tushib qo'ygan. Xalqimizni xizmatida yurgan Atam video foto studiyasiga rahmat eshittiramiz. Shu kelin kuyovni sentrga olib qo'yalım. Doimo barobar xizmatda yurma Xudo nasib qilsin. Ota rozi, ota rozi, Alloh rozi, ona rozi, payg'ambarlarimiz ham. Shunga hurmat bildirib, Dog'anjonining bo'ylarini, to'ylarini ko'rib o'tirganlar. Davramizda opajonlarimiz Gulshan opa, kelinning qadamlari muborak bo'lsin. O'zingiz ukangizda xizmatlari buyursin. Davramizda bir tabriklab, qolaversa to'ylagan sarpo hadiyangiz bor ekan, xutlab qo'yasiz. Umid uka, kichkina bo'lsa ham sovg'a var. Onunla yaşa, akıllı ol, gelinimi kıymetini bil. Qani chiroyli muzika bilan yordam bersangizlar, chapak chomatalardan xushobod deysiz. Qani qarsoqlaringiz, alqishlar arkadaşlar. Ваши аплодисменты. Были вы жених и невеста, стали вы мужем и женой. Opajonlarimiz, Gulshan opalarimizga rahmat eshittiramiz. Bu kelin kuyovimiz to'nni kiyibdi, to'yimiz tugamaydi, to'yimiz davom etadi. Sarvar hadiyalarimiz ancha. Davra tomoshamizda davom etib, bundan so'ng momoyjonimni o'ynatib qo'yamiz. Salomat bo'linglar. Ikki dona tabrik aytaman degan musofirimiz bor ekan. Shularni ham orzularini eshitamiz, undan keyin bizga cho'kiramiz. Ay, молодцы, реклама пауза. Şöyle pardon. Keling yolumuz bilan Mashqala albomi uchun, Nasiminov albomi. Rasm chekaman deganlaringiz, foto chekaman deganlaringiz kelibmiz, xonadonlarimizni kutamiz. Qalaversa Umidjon, Umidaxon, gitmay turing. Shu davramizda arkadaşlarımız da yazılgan ekan, arkadaşlarımız ayna. Doğanın do'sti bo'lsa yaxshi, damar gömme jon do'stlarimiz Izzat. Sizlarni ham davraga taklif etamiz. Bundan keyin jonli hijron sharkila davom etadi. Baş поддержку. Arkadaşlar ayna. Salomat bo'linglar, rahmat. Спасибо. Shtayli qolarzular. Evet. Bu apasının hediyesi bu. Apasından ağaynisiga sarpoy bu. Bu o'lang emas bu, mübrik emas bu. To'yimiz endi boshlar apa. Davotincha hazratamiz xudo xolasa. O'zimizga kelganda bu o'zimizniki. Ağaylarimiz bor ekan, davramizda arkadaşlarımızdan qutlov so'zlari eshitamiz. Ayna size, kollektivimizga to'ylar muborak bo'lsin. Hiç vaxt qudratida borib qudratini indiki shu kunlar Allohdan beri to'yda kichikroq ovozni. Yana shtayda aynan arzularni ber, charbaning va ustuna mehmonlar bo'lsinmi? Maestro. Ay молодцы. Do'stlar bilan so'zlashib qo'yganmiz. Davramizda Izzat, Izzat do'stlarimiz Hiçten geç yaxshi, qadamingga hasanat do'stiyonlari Izzatbek. Ya siz keling, ya men boring. Kelinglar Izzatbek. Muzika bilan kutamiz. Jonli hijron. Hayqiri. Tamam, sizlarni sahnaga o'zim yo'q, charchamang. Keyin to'yni muborakbod qilamiz. Qadamingizga hasanat. Если Магомед идет горе, гора придет к Магомету. Do'stlari, ishlash og'zi bir kollektivlardan Izzatbek. Shu masadami? Shuda Umidjon, ulkan bir odam ikki odamga so'z berib, ya'ni vaqt yengmalladik. Shuda Chaljonimizning boyvachchalari bor ekan. Yigitlar kollektiv bor ekan. Shu massa oldiga boraman, tabriklab qo'yadilar. Kim aytadi? Shef. Davada kelgan ham mutluluklar tilaysiz. Izzatbekmi? Muborak bo'lsin. Umid do'stu, Umida baxtli o'lar. Hamisha shu yerdan kulib o'ynab turarlar. Bu arada seviliyorsun ha Umid. 5 lira, 5 lira. 5 lira, 5 lira. Her zaman gülüp duran, gülen yüzü sormasın. Akiz akizdan arkasidan 8 ta deydi. Umringiz uzoq bo'lsin. Muzika bilan yordam beramiz. Maestro. Charchamasdan ay молодцы. Izzatjon chapak choma dilida qusura batma uka muzika cho'beramiz. Rahmat. Salomat bo'linglar. Yana endi o'tirmoqlik, o'tirmakdan foyda yo'q, o'tirmakdan charchaysiz. Stollari xatar-xatar qo'ydiran, shu to'ylardan eri-mollar so'ydiran, mehmonona aroq suvlar qo'ydiran Xonsaid opa, to'ylar muborak bo'lsin. Yil xalq uchun tug'lan ekani, yerda bepoli yoshlar ekani. Xudoyjon yo'lidan sig'ingan ekani, oltiningga to'ylar muborak bo'lsin. Go'r o'g'li tek er ishini bitiran, to'ya bugun Azamatjonni getiran. Azamatning qo'shig'ini Turkiyadagi og'aynilarına yetiran Xonsaid opama to'ylar muborak bo'lsin. Iloyim shu kun Xonsaid opamda kelganlar uylantirmagan uylantirsin, qizini chiqarmagan chiqarsin, Befarzandda Alloh farzand bersin. Shu rahmat opajon. Rahmat. Mana yolqadingiz, Xudo yolqasin opa. Ana bugun Umidjonning to'yini Turkiya davlatida berib tursiz. Xudo xolasa endi nevaralaring to'yini Amerikada bersangiz ham siz baqana bu xizmatga boramiz Xudo xolasa. Opama bitta mochni, sochlarni bir chapak chalinglar. Arziydi. Zor. Rahmat, rahmat. Yana endi rahmat sizga. Umringiz uzoq bo'lsin. To'ylarda ko'rishmak nasib qilsin. Hammangizni Oltin opa, kuyovingiz muborak bo'lsin. Sizlar kelganlarning, sizlar kelganlar ham uylantirsin, chiqarsin. To'yatma Xudo nasib etsin. To'ya boringlar, yaxshi o'lar, boshqa o'lar. To'ya boringlar, aroq shampanasi o'lar. Yeb ichinglar qarindoshlar. Kuyovingiz ham yaxshi bo'lar. Oltin opa, kuyovning qadamlari muborak bo'lsin. Ilohim shularni, bo'ylarni, to'ylarni ko'rib turibsiz, navra ko'rib, chavra so'ymak sizga Xudo nasib etsin. To'ylarni kamlari qolib ketsa, Turkmanistonda davom etamiz Xudo xolasa. Turkmanistondagi oilalarning ham hammasina to'ylar muborak bo'lsin opajon. Sizlar kelganlarning barchasini davraga kutamiz. Azamatjon Xolmedov tomoshamizni davom etadi. To'ylaringiz muborak bo'lsin. Ketdik esa. Qoshmirda rahmat Rustam aka, so'z verdingiz uchun o'g'il uylantirib qiz chiqarmoq nasib emas siz aka. Umidjon to'ylar qutlu bo'lsin. Nasib bo'lsa qani ketsak. Shu Umidjon, shu Janob Rasuldan ham buyuk bo'lsin bu. Turkmanistonni, Turkiyani, Qoraqalpog'iston, O'zbekiston xalq artisti bo'lsin deymiz. Bir chapak chalinglar shu bolaga. Arziydi, maz keladi. Rahmat aka. Qani ketsak endi to'ylar muborak. Ketdik Yaqubjon. Ay gülüp Oyna oyna, ala göz boyunda. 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 Oynamaktan kalmasa. Ala göz boy boy, kara göz boy boy, ala göz boy, kara göz boy. Sa sa sa. Sen olmasan yanımda, yanımda. Özüm baba var mıyım, anne var mıyım? Sen olmasan yanımda, yanımda. Kızıl güller öpter miyim, öpter miyim? Kızıl güller öpter miyim, öpter miyim? Sen olmasan yanımda, yanımda. Oyna oyna, hala göz canımdan. Oyna oyna, hala göz boyumdan. Oyna oyna, hala göz canımdan. Oyna oyna, hala göz. Umitcha! Umitcha! Yakadı, yak canıma yakadı, yakadı. Derya cumcuma kadı, yakadı. Yak canıma yakadı, yakadı. Yürekten sevgen yarım, hey yarım, hey. Yürekten sevgen yarım, hey yarım, hey. Cumcuma bakadı, bakadı. Oyna oyna, hala yüz canımdan. Oyna oyna, hala yüz bıyıktan. Oyna oyna, hala yüz canımdan. Oyna oyna, hala yüz bıyıktan. Kara göz boyundan oyna oyna, kara göz canımdan oyna oyna, kara göz boyundan. Selkelezgi bu kızma, kızışman birden birden. Selkelezgi bu kızma, kızışman birden birden. Leskine leskiden oyna, leskine leskiden oyna. Kapsın herden herden, herkeme birden birden. Aha aha aha, baby ibi oh hey işte. Aha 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 hey, ibi ibi oh hey hey. Aha. Lezginin oyna, lezginin lezginin oyna. Aha aha aha, hey, ibi ibi oh hey, hey, aha aha aha, işte, ibi ibi oh hey, ah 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 hey. Oynasın oynasın, usta apam oynasın. Güçlü yanında yarışmaktan kalmasın. Güçlü apam bir yapa yarışmaktan kalmasın. Ara göz boyu boyu. Ara göz. Karagöz hay hay hay, Karagöz bay. Gelmedi o, benim neler çektiğimi. Seni sevdim, bırakmaydım, Çıkılır taşlı bana, korkarım yeğenim, gözlerim yaşlı bana. Babalar taşlı bana, çıkılır taşlı bana, korkarım yeğenim, gözlerim yaşlı bana. Tatlı gözüm, elini yanımız. Sağ ol, sağ ol. Sağ ol. Ağzına sağlık. Sağ ol. Şurada. Hazır tatlı olsun, tatlıdan son. Uzun uzun. Azamat Xonmelovga rahmat eshittiramiz. Janob Rasulni, Janob Rasulni Turkmaniston Turkiyali shogirdi. Qolaversa, Azamatjon shu ukamni tanimadik. Ya'ni kim baxshi? Ixlosbek baxshiga. Bir chalpana hurmatli mehmonlar bo'lsin. Спасибо. Ovozimga yordam bersangiz kerak. Abi, sana rica ederim biraz ses açar mısın? Keling azizlarimiz, davramizda Umidjon, Umidaxon, sizlarni to'y kechangizni tabriklayman. Iloyim, sevilib sevgida yashanglar. Ilohim muhabbatingiz biror-biriga yarashib qolsin. O'g'il qizlaringizni bo'ylarini to'ylarini gunoh Xudo nasib etsin. Umidjon, yeganlaring qo'y bo'lsin, ko'ranlaring to'y bo'lsin. Dushmaning bor bo'lsa, ko'rib bilming kul bo'lsin. Minganing Mercedes, so'nggi model Range Rover bo'lsin. Qalaversa istaganingcha Umidaxon bilan o'g'li qizing bo'lsin. Umidjon, Umid, zo'r maqtadimmi? To'ydan so'ng jo'shasan ekan, jo'shasan. Bular chapak chamaydi, bular chapak chamaydi. Bular chapak chamaydi. Shunda endi kezlik so'zni eshittirmay uchun xalqimni, yurtimni xizmatida yurganlar, xalifa, zemon ustozlarining biri Gulchehra opa, sizni to'y dasturxon oldidan qo'zgamga uzr so'rayman, sizni to'y tomoshamizga taklif etaman. Gulchehra opam davra kelib qolsalar, qalaversalar, qizalakining bo'yiga, qizalakining to'yiga hammadan avval xursand bo'lgan Oltiningga kelin oldim deb do'stiyor to'yida xizmatda bo'ldim. Bugun Xudo nasib etdi, men ham kelinli bo'ldim deb xursand bo'lgan onaxonimiz Xonsaid yenga, sizni ham davraga chaqiramiz. Qalaversa Gulchehra opa. Keling opajonim, rizo bo'lsin. Дорогие друзья, уважаемые гости. Teşekkür ederim abicim. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sanay düğün salonu. Hürmetli arkadaşlarımız, misafirda yurganlarimiz, дорогие уважаемые гости и граждане Турции, я сегодня хочу поблагодарить администрацию Toymekana Sanay. Düğün salonumuz, düğün salonumuz, Sanay düğün salonumuz, misafirlar xizmatida yurganlar, ömrü uzoq bo'lsin, qarsaqlar bo'lsin arziydi. Salomat bo'ling. Shef. Yaxshi, yaxshi dedi ya, yaxshi. Xudo xolasa, turkman, Turkiyali turkmanlar, yana bir 4 yil shunda bo'lsak, bularning hammasini o'zimiz o'rganamiz ya. Yaxshi. Gulchehra opa, kechirasiz, yana dasturxon oldidan qo'zganga uzr so'rayman. Bugun to'y tomoshada siz bilan bag'ri butun diydor ko'rishganga xursandman. Davramiz valla qalabalik ekan. Sas, ya'ni to'y bor, tabassum bor edi, tantana bo'ladi. Gulchehra opamga so'z beramiz Xudo xolasa. Chapak chalsangizlar ham, spasiba chalmasangizlar ham umringiz uzoq bo'lsin. So'ng chalaringiz rahmat kelmaydi. Rahmat. Rahmat Rustamjon. Ovozlarimiz ovoz qo'shilsin. Hamisha shunday to'yda bo'lmaydi. Turkmanlar! Bravo! Barakalaringiz. Nima bu voh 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 voh. Bir dinlaganli ya bir-birimizni. Qani bir turkmancha alqish olsun. Alqish. Bravo. Aziz mehmonlar, men ham o'z kezagimda Xudoyar aka, Oltin yenga, sizlarning o'g'illarimiz, Umidjon, kelinimiz, Umidaxonlarim to'ylarini chin yurakdan qutlayman. Yoshlarimiz iloyim baxtli bo'lsinlar. Shu nasib dinglagali, to'ka dinglagali, xohish, dinglamasangiz gaplanman men. Ha, ana shuni dinglaymiz. Iloyim nasib bo'lsa, yoshlarimiz baxtli bo'lib, bir-birlarine güç olup, bu yıl şu günlere 3 olsun deganlar bir alkış. Bravo. Indi quturumdur lala qimmalli. Adım bolgun balam baran yerinde. Isı soğuk yadov, ıngıl çıngıllın, Bolmasın kıyınçılık gören yerinde. Salamdan başlayın men ak patamı, hersiz yuvar onun uşuk hatanı. Sılasan kaynana, kaynatanı, seher durup salam bergin turan yerinde. Yatvermen kızım, üstüne gün doğurup, töğürü kalkın yüzün Kabe övürüp, gücelerini taşlarına övürüp, köpeli ver bana, varan yerinde. Öz yarını, ümitini başka yara söydürme, dikkatli ol. Egin eşiğini ütükleksiz giydirme, bak yamadan perzendeken giydirme. Ablayıcı, bolğun kızım, bara yerinde diyen sözler bilen, Umide gelinimizi komuk kardeşleri, doğanları, enatası, sizlere yok adamları kutlu, mübarek olsun. Umide'nin komuk kardeşleri karsak yok mu? Nesihatım kulak koysan sözüme, can gelin can kayınlarını incitme. Çekinmedi günü kara gözüne, can gelin can kayınlarını incitme. Erte durup başlarını hep salam ver. İki ağız söz hoşluk bilen kelam ver. Gizlenip görme, bizim çerçevemizde gizlenmek yok. Olan bor, can gelin can kayınlarını incitme. Başına tac eyle, barana yoğayın. Komşulardan kıska etme dilini. Enti karramanka bükme belini. Can gelin can kayınlarını incitme. Ümitcan oğlu olsa senin bir kızın ondan sonra. İplenip yatmasın şu krasivi altının dolga bir özü. O devletli maşkalanın ölçmesin gözü. Can gelin can kayınlarını incitme diye sözler öyle. Ümitcan'ın komu kardeşleri, ağayları, Xudayar aka, Altın apa, sizlere gelin kadamları kutlu, mübarek olsun. El çarpmayanlardan bir el çarpsın. Ay. Tamadanı görüp, kanaka hatın köp gaplar deganlarim sağ olsun. Bir tel çarpmalarımız. Yaşlar, toyunuz toya ulaşsın, eliniz yağa bulaşsın. Bir-birlerinize güç olup, bu yıl şugilere 3 olan vaktiniz, Altın apa bilan Xudayar aka qolaversayam, Barchinoy bir arasın bizlere. Apa gelin deb. Şu Barchinoy'a bir alkış olsun. Hamma salat palatlar yaptıran özü. Şimdi nasip olsa yaşlarımıza bak tarzı, tak tarzı ödemiz ve ikimizi hem devremize yavaş yavaş çağırırız. Gelin buraya. Gelin buraya. Hürmetli mihmanlar. Hürmetli mehmanlar, yaşlarımızı ben devreye çağırdım. Şöyle ötürler. Ümitcan, Umide Han, atlarına karanlar. Şuların adı üçüne Murat olsun. Allah'ım Xudayar aka bilan Altın Ümitcan doğan vakti Allah depti ki sizler Umide Han da bir gelin olasınlar deb. Qani alkışlar öyle. Ana endi bitta xohishim bor. Hurmatli mehmonlar, shundan so'ng hozir taqim rasmini yapamiz. Kimin kissasi konkret bo'lsa kelaverasizlar. Agar adınız ayılmadan dayı, emme, xala, eyanchi, do'sti, yor demeden gelseniz bankrot olasizlar. Shuning uchun hamma kim adını bir-birdan aytaman. Hamma kim otursun, va fasaltilar, pomeshchenyamiz bichkina kichkina kechirasizlar. Türkmenler! Bravo! Türkmen degan yerda og'zi birlik var. Türkmen degan yerda tertip var. Shuning uchun hammamiz по очереди atlar planda o'ynab, kulib kelib, kissamizda borindan, dollarların zo'ridan. Gelin kuyov yapacaklar, tillaların en beyiginden getiremezler. Daire var mı? Hurmatli mehmonlar, xohish, bir vaqo ko'rsatamiz hammamiz. Qani tishina, tishina studiya. Payg'ambarning qizi deya baxting olsun yor, yora baxting olsun. Sulaymonning qizi deya baxting olsun. Yar, yora baxting olsun. Payg'ambarning qizi ya kim ko'ribdi yar, yora kim ko'ribdi. Ota bilan onaga yar kim to'yibdi yar, yora kim to'yibdi. Ota bilan onaga yar kim to'yibdi yar, yara kim to'yibdi. Asta asta qaytamiz, yarim salom aytamiz. Asta asta qaytamiz, yarim salom aytamiz. Kelavarim musofirlar, sizga salom yor yor. Kelavarim musofirlar, sizga salom yor yor. Aha yetargan, ay boltani ko'targan. Aha yetargan, ay boltani ko'targan. Kelavarim qaynotajon, sizga salom yor yor. Kelavarim qaynotajon, sizga salom yor yor. Manglayimdan bir öpüp ketgan ekan qaynonam. Yuragimda orzuvi bo'lgan ekan qaynonam. Kelavarim qaynonajon, sizga salom yor yor. Kelavarim qaynonajon, sizga salom yor yor. Alkış! Qaynonadan altın zincirler. Qatlamani qayirgan, gapdan ma'no ayirgan. Qatlamani qayirgan, gapdan ma'no ayirgan. Kelavarim ammajonlar, sizga salom yor yor. Kelavarim ammajonlar, sizga salom yor yor. Salom salom yor yor, ammajonlarga salom. Kelaversin ammalari, sizga salom yor yor. Ammalar, Emmem var, emmem var, işigime temmem var. Emmem gelir, emmem gelir, kucağıma temmem gelir. Geleverim emme canı, sizge salam yar yar. Geleverim emme canlar, sizge salam yar yar. Xalacanlar sizga salom yar yar. Geleverin emekliler sizga salom. Emekliler, iki taraf emekli. Salam salam yar yar. Emeklilerge bir salam. Geleverin emekliler. Salam yar yar. Marakusun altın. Aman var, aman var, yüreğimde kanam var. Xalacanım kelgende yüreğimde arzum var. Geleverin xalacanlar sizga salam yar yar. Geleverin xalacanlar sizga salam yar yar. Salam salam. Darqarında dalaşan, derdi sırın bölüşen. Darqarında dalaşan, derdi sırın bölüşen. Yusuf ekem geleversin, sizge salam yar yar. Doğan canlar geleversin, sizge salam yar yar. Yusuf canga bir salam, kelin salam yar yar. Geleverin Yusuf can, sizge salam yar yar. Yusuf! Yusuf! Yusuf akasi, Yusuf, Yusuf! Bravo! Doğan canlar keldilar, ahlarını yuvdilar. Doğan canım kelende, gelin salam verdiler. Geleverin aka canım, sizga salam yar yar. Geleverin aka canım, sizga salam yar yar. Manglayına bir ötüp kelgan buyoq kelanlar, yüreğinde arz edip kelin alıp yurganlar. Umidjonim onasi sizga salom yar yar. Geleverin onajonim sizga salom yar yar. Salam salam yar yar. Gelin salam yar yar. Qabul aylay onajonim sizga salom yar yar. Sovg'at berarlar yerinize gidin. Xahish. Altın zincirler takıldıran. Alkış. Xo'sh degan, mehmonxona bo'sh degan. Mehmon kelsa xo'sh degan, mehmonxona bo'sh degan. Kelaverin xudojonlar sizga salom yar yar. Kelaverin xudojonlar sizga salom yar yar. Salom salom yar yar. Xudojonlar ya salom. Kelaverin xudojonlar sizga salom yar yar. İki ağaçta savad eden, ilgini avad eden. İki ağaçta savad edip, ilgini avad eden. Güyevin dost yarları, güyevin patronları, gelinin patronları, bar olsanız geleverin. Salam salam yar yar, gelin salam yar yar, aboneyleyin patronları, sizge geleverin patronları, sizge salam yar yar. Gece gelende naskilerini barla, işittin mi? Naskilerini barlasın. Orada sakladılar bıçına. Ha doğru mu? Naskisinin içindeki, deşindeki, kartında, yok kartı biler ucu, kartı biler ucu. Bizler bilmiyoruz, bunlar bilirler. Ama sizler verdinizler mi? Aytmapman geçiresizler. Ana endi kuyov bolaga qani bir olqish. Ana endi shunaqa o'tibdi-da. Gece ishdan gelandan so'ng qo'ltig'in tekini bir qashigin desa, xo'jayin oylik oldingizmi yo kichkina kissangizni ko'ylisiz deb so'radi. Shunga shu kichkina kissadagi, naskidagi yoshlarni qarta yuklagani apalar ekanlar. Hammasi seninki. Naskidagisi, qarta yuklagani, yashiranlari. Qara, shunaqa bir zot var bularda. U pasporti var a, pasportni qilifini ichida ham qo'yadilar. U ham seninki. Qani bir olqish bo'lsin. Ana endi kuyov bola kelinimizni olmoq uchun keladi. Bir yastig'i bosh qo'yacak, qamchig'ini bosh qo'yacak. Ömürlik yarım diyecek, kuyov bola shumi? Ömürlik yarım diyecek, kuyov bolaga salom. Kelaverin kuyov bola, sizga aytaman salom. Kelaverin kuyov bola, sizga aytaman salom. Salam salam yar yar, gelin salam yar yar. Ena. Ena endi og'aynilar hamma zotni beribdi. Taqibdi, beribdi. Mana shu bachaning yig'lagani, yig'ishtiradi. Aytdimi yangi? Her ayda alanı maaşı kisesinde saklayanı, naskinin içindekisi kartı barlak dur. Mesela ki. Поздравляю с домашним прокурором. Ağaylar alkış olsun. Ümitcan'ın bundan sonra bir de домашний prokuroru var. Dostları fikir etmemler gece. Ümit sana doğru gidelim. Gelsene. Yine ondan sonra paralım. Ümitcan, erkek öğlenen son bay boladı. Yılan var yerde baylık var ki. Ömrü sağ olsun. Rahmet. Benim Ümit, benim kemerim karsalar olsun. Rüstem canım. Erkeği boyayacak hatun boğardı. Naskısının içindeki pulu aladı. Gece gelip koltuğunu kaçsa, hocayı al, aylık aldığımızın dep biledi. Ana indi şundan aylanıp yürüler. Şimdi Instagram, TikTok, Face, yok. Hemmesine şunun yüzünü göresen. Hadi bakalım, merhamet. Azamatcan Karmelif'in güzel şarkılarla devam ederiz. Merhamet canım. Ey apa rahmet, ömrünüze bereket, Mustafa. Canınız sağ olsun, vaktiniz hoş olsun. Her zaman şu iki tek toylarda görüşmek, oturmak, beraber toy sormak Allah'ın hemmemize meselesi. Mustafa, canın sağ olsun. Azamat Cenab-ı alkış olsun, hemmemize kayış. Cenab-ı Rasul Trump yok mu? Bu Taşkent'te bu burada. Merhaba. Azamatcan ben yetmek ben, yetmek. Anam emmedim, ukam vardı, bir dengi suyunu içmedim, hocayı vardım. Mübarek olsun. Ümitcan, Umidxon, sizlerin deb kelgan ancha. O'tirmakdan payda yo'q, o'tirmakdan charchadi bular. Harib qoldi, siqildik, mo'shni bo'ldi. Jonli hijron davom etadi, o'ynab kulamiz. Bormisizlar, Turkmaniston? Qani ketdik esa. Shunda ukamiz bor, ashulachi qo'shiq ukamiz bor, davom etamiz. Qani поехали, maestro. Ümitcan baxtli, qo'shig'imning qo'shig'ari. Elmidami gul yuzi kulib tursin. Ana. Sen ne güzel günleri, arzuladım çok inanımları, sana bağlı bütün ümitleri. Dostum, dostum, şarkı şarkı dostum. Dostum, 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 şarkı şarkı dostum. Dostum, bir Gülümser, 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 gülümser. Yaşlama iş oyuncu. Спасибо. Спасибо, дорогие друзья. Türk arkadaşlarımız için. pastasi bor. Umidjon, Umidaxon. Real tort, u makedamiz. Shef, to'y kutarmadi, bratan. Родной, Xudojon ursin, to'y kutarmaydi. Yurak dovanim, to'y kutarmadi. Mama клянусь, mama клянусь, reklama. Şurada Alimjon Kalvaning pasteriyasidan, tortxonasidan yoshlar uchun realni tayyorlagan tort bor ekan. Ara boqdi bu margarindan ekan, u margarindan. Keling, shu tort kesilmasdan shunda bir taklif tushdi. Hammaga, hamma yesin, hamma yesin. Tamam, bir dakika, bir dakika. Umidjon. 5 to'g'on, 5 viloyat. 5 viloyat, 5 to'g'on. Umid reis, 5 viloyat, 5 to'g'on. Umid baxtli bo'l aka. Sog'liqli, huzurli bo'l aka. Umid reis. Umid. Bu arada şımarmayın ha. Ver, ver, gel de gel de. Gel de. Umid. 1, 2, 3, Umid reis. 5 liraya, 5 dolar. Bu arada şımarma ha. Seviliyorsun. 35 santim. Umid, baxtli ol dostum. Rahmat, rahmat, salomat bo'linglar, rahmat. Şurada xolamalarımızdan Norjon opa, Sona opamiz, davramizda endi Mehribon opa. Shu padarkalaringizdan qolgan deb eshitib qoldik. Mehribon opamizdan Sona opa. Shunda xola ammalarimiz choy ishammasi, to'y ammasi bo'lmaydi. Norjon opa. Sizlarni ham davraga chaqiramiz. Umid, Umidaxon. Bugun sizlarning to'yingiz atomli bo'lib turibdi, atomli, zo'r. Bitta ezimlar bo'lib turibdi. Iloyim umringiz ham shu atomli bo'lsin. 8-8dan arkasidan bir 8ta bo'lsin. Ates молодец, matkirena bo'linglar. Umringiz uzoq bo'lsin, tabriklayman. Keling azizlar, mana Turkiyadan zvonoklar ham kelib turibdi. Turkiyadagilar ham tomosha qilib turibdi. Va Turkiyalar, turkmanlar, chabak chamiy sizlar ham rahmat turibmiz. Mana ag'aylar, ag'aylar shuni aytishim kerak. 16 yıldan beri Türkiye'de bu tort искусственно emas, настоящий, настоящий. Olim Karvan xalifamiz, ustozimiz Olim akami tortxonasidan pishgan ekan bu 5 etaj. Qani bulara pichoq bering, pichoq, pichoq beringlar, yaxshi ko'ringlar. Bir tortni kesib qo'ysinlar. Musulmonlar Turkiyada o'tirib Turkmanistonning taomini sizlar ham tatmak nasib etsin. Hammangiz shakarlikdan tatib qo'yasiz. Yaqubjon, bitta muzgacha qo'ying. Bitta muzga chalingan. Yaxshi ko'ngildan pichoq getiring, pichoq. Tortning suji bo'lishi yaramas qilangiz suji bo'lsin. To'raqshingizni qutlaysiz, yetarli yaxshilar. So'yning so'gida yashang. Arakala pajik viloyali bir padar. Kaloriyalar qadar şampanyalı şadiyan. Qalaversa, piva ile pirzat bo'lib so'gingizda yashang yaxshilar. Umid Umidaxon sizni to'y qutlaymiz. Маэстро, вашу поддержку. Пусть Шушат. Сестра. Şurada yaxshi ko'ngildan yoshlarga bir pichoq beringlar, pichoq. Hansadinga, Hansadinga. Keling, keling yanına keling. Ayna opa. Ayna opa. Altın yenge. Altın yenge sizlar ham keling, altın yenge. O boybechalar, pichoq yo'qmi pichoq? Chakka yo'qmi chakka? Кнопочный, ножик нету. Sanayi dügün, bir dakika, bir dakika. Yakupcan. Sanayi dügün salonu administratsiyası size rica ederim. Damada gelinin pasta kesmek için bıçağı yok mu? Sanayi düğün salonu administrasiyası size yüz tutamız. Ikkala yoshga şampan ichmanga yordam beringlar. Umidjon, Umidaxon, sizlar şampan iching, uncha pichak o'zingiz keladi. Maestro, поехали. Ваша reklama. Umid. Umid. Oltin yenga, keling siz ham keling. Keling, o'g'lingiz yanına keling. Xonsaat yenga, Xonsaat yenga, siz ham keling, o'g'il qizingiz yanına keling. Sanayi düğün salonu size rica ederim. Namada gelene. Çok teşekkür ederiz. Все всегда шушат бокалов шампанское. И очаровать улыбки не покидает прекрасную молодую пару. Умид, Umidaxon, nabrun dushav, çolaştırıp urinlar, çolaştırıp. Iloyim, to'ylaringiz muborak bo'lsin, charchamanglar, cholashtirib qo'ying. Shirishib qoling. Bir umr cholashib yashab qo'ying, umringiz uzoq bo'lsin. Endi shuda Xonsayr opam bilan Oltin opam bilan birlashib tort kesib qo'yinglar. Umid. Sanayi düğün salonu garsonları yardımınız gerek. Sizden rica ederim kardeşlerim. Sanayi düğün salonu sizden ricam. Çatal matal yok mu ailelerine? Damat geline gelin damada pastalandıralım. Evet, bir tane çatal. Vilka getirme. Umid, Umidaxon. Safarda yurganlar, musofirlarga, musulmonlarimiz hammaga to'ylar muborak bo'lsin. Живите долго, вечер и болейте, поздравляю вас. Nasıl abi? Mutlu olsun. Tebrik ediyoruz. Halkımıza hizmete yürüyenler, Türkmenistan'ın şekerlikini özleyenler, Alım Kerveni tortxanasında pişken tortlar, hemmengizga tortman nasip etsin. Berçin apa, size spasiba. Keling shu tortdan hammasiga payla beringlar. Berçin apa, Alım Kervening tortidan Türkmeniston og'aylari hammasini toptiringlar. Belinize, ayağınıza, belinize sağlık. Спасибо. Umid, gorka! Gorka! Ay, спасибо. Azamat Hamidov. Azamatcan Hamidov ham davramizga kelsin. olinglar. Shu Umid, Umidaxon, shu tayyorlagan shakarlik umrlik, mana shu sizlarni deb kelganlar. Turkmanistondan safarda yurganlar, o'ylantirmagan, o'ylantirib chiqarmagan chiqarsin. Iloyim shu zalda o'tirganlar, sanoy bugun salonda o'tirganlar, Olim akamizning mashqalasi bilan birgalashib mehrinden tayyorlagan tortdan sizlarga ham tatmak nasib etsin. Qolaversa shu yerda TikTokchi, TikTokchilar Azamatjon Hamidova so'z bermazdan TikTokchilar bor ekan shu yerda. Umidaxonni, Umidjonni tabriklayman deganlar bor ekan. TikTokchilar. Спасибо. Pastasini olinglar. Shu pastasini olinglar. Sanoy tugun saloni. Tamam oldu. Спасибо. Sıkıntı yok. Şu pastasını alınlar ortadan. Altın apa. Yıl mübarek olsun. Olsun. Oğlunuz da xizmati buyursun. Salomat bo'linglar. Ana bugun tilla yoshlara tilla sarpala sap qo'yibsiz. Chapak chomidilada qusura botmaysizmi, mosh? Bir musiqa tushib beramizmi, Yoqubjon? Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Keling endi qarindoshlar. Azamatjon, Azamat Xolmedov bu to'yning egasi. Azamatjon Xolmedov bu to'yni eng bir sevimli xonandasi. Ama Azamatjon ruxsat bersa TikTokchilar bor ekan, TikTokchilar. Adam video foto studiyasi. Siz alqish bildiryam. Umid Umidi. Xitoyda xahishlara göre TikTok kampaniyasidan sizin to'y akşamımızı kutlamak için mehmonlarimiz var. Akşamımızı devam edelim. Allah. Ses açık mı? Abicim, ses açık. Спасибо. Xitoyda TikTokchilarimiz var. Umid, Umida, baxtli bo'linglar. Bu bizlardan sizlarga podarka TikTokchilardan. Vals. Bir üç. Qurbanqulova aytadilar. Yaqubjon. Endi Azamatjon. Azamat Hamidov. Endi Turkmanistonliklar, musofirda yurganlar, ana sestra. Qadimiy shuhrating go'zal Xorazm. Bularda ko'pdir tantana bazm. Chorjoli turkmanlar, Turkiyada yurganlar sizlarga taqsim. Azamatjon aytadi, Xorazm Lezgin. Qaşıq, şurada opamlar xahişatı. Burada aynamız, izinden Xorazm lezgisi. Apanimayın. Tamam. İkisi ortasızım. Hoş. Serdarcan, gel şu Serdar ülkemiz. Yine şu ayna izleyen, Xorazmcha, Lezgini ham shu Serdarjon bilan ikimiz bir aynamiz. Qani, Yaqubjon. Boydoşlarım benim, dursun jim bolun. Arasından sayanıyorsun ay bolup. Aklımda kara, kaşım yay bolup. Yüreğimi meyran eten aynamız. Boydoşlarım benim, dursun jim bolun. Arasından sayanıyorsun ay bolup. Aklımda kara, kaşım yay bolup. Yüreğimi meyran eten aynamız. Aynamız, aynamız. Sevim aynamız. Seni sevdim, beni kıydın, yolun ver aynamız. Aynamız, aynamız. Ben sevim aynamız. Ben sevim aynamız. İntizar aynamız. Vay vay vay. Seni sevdim, beni kıydın, dolaplara aynamız. Aynacan, aynacan. Ben sevim aynamız. Ben sevim aynamız. İntizarım aynamız. Vay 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 vay. Bir iki. Asirim navoyim bekasan gülxoram, gülxoram asirim aman. Dönümde gizmem gül gülzar seylenir. Asıl hoşlanım bülbül olmasa. Karşıda karşımızda beşli. Hadi gittik. yaşalı, oynalı sen bilen barışalı, yaşalı, yaşalı sen bilen barışalı, yaşalı, oynalı sen bilen. Hadi bakma. Şurada şu Umitcan'ın toyunda şu ülkemiz bir defa zirayetini aydım do'tan. Şu ülkemiz kanı bir aytsın Zafarcan. Şundan sonra basamız. Lezgiyan boladı, hammasini boladı. Şu ülkemiz açsın. Ahaydi. Şurada avayda ve Türkiye ve Türkmenler. Yemin ederim, yemin ederim şurada Xorazm lazım so'ratib beramiz, sesini bratallar. Aytib beramiz zamonimiz oz ekan, şurada bir birashga bor gitarada. Gitarada Umitjon Umidxonni qutlayman deydi gitarada. Umid seni xohishing ekan. Shuni eshitali. Sıkıntı yok sesler, sıkıntı yok. Davom bor, davom bor. Mama Krinos, davom. Yes. Yes, сейчас. Сейчас. Gitara. Beshka. Brachka под гитару ekan. Под гитару. Şükür şükür etmedi, şükür şükür yeterdi. Şairine şükür. Şairine şükür şükür etmedi, şükür şükür yeterdi. Şairine şükür şükür etmedi. İstanbul'a yeterli. Yargınımı yaxşı görəmən desəm, yarımı yaxşı görəmən desəm, gülüb durub yüzlərimdən öpədim, gülüb durub yüzlərimdən öpədim. Məktəbimiz aynaları pəsinə, yarım bilən görürsən görədilər. Köhnə məktəb aynaları pəsinə, görürsün görediler. Babamı giderim meskene, yarım için mektebe gelediler. Vay vay vay, yarım için mektebe gelediler. Yolunda Kaşlar yap, araba güldürdü. Kaşlar yap, araba güldürdü. Aman ey, aman ey, aman ey, aman ey. Sonra boylum boylum, yarapanım yaradır. Sonra boylum boylum, yarapanım yaradır. Bir dakika, bir dakika, durun, durun, durun. Tamam, razgonana gitti bu bıraçka. Ölene ötüp gittiler, Xudo xolasa. Ağaylar, toyumuz sonuna geldi. Toyumuz sonuna geldi şurada. Umitcan, Umida gelene gülü var mı gülü? Gülü var mı? Sıkıntılı gülleri var mı? Gül çemeni var mı? Sana düğün salon müdürü. Bir dakika rica. Gelene gülü var mı? Sıkıntılı gülleri. Tamam, bir dakika. Buradan sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ses Gulshan, bir mi? Kana Umidjonni, Umidaxona yig'an chiqan gullari bor ekan, gullari. Ara deyecekler. İstanbul'da uylanacaklar. Qani, keling, keling, keling og'aylar. Davrani kengdan ochib qo'yinglar. Davrani kengdan oching. Qani? Umidjon, Umidjon, gel ekan. Qani? Umidjon, keling, so'z bor. Davrani qani? Ara deyecekler. Qani o zaman bitta beri sıkasın. Öğlenecekler. Abi, ses aç biraz. Pardon, pardon ağaylar, pardon kardeşler, kardeşler rica ederim. Damadı geline gül çiçeği var hediyesi. Cevuşki. Umid sen sanıysan. Umid sen sanıysan. 1, 2, 3 deysan. Hani kızlar öğlenecekler. Bir, iki, üç, at. Gelin endi, gelin endi azizlar, bitta vals aytib beradi Azamatjon. Bugun Azamatjon bilan Davraga geldik, bir parça yetmay qoldi. Endigi qo'shiq, Umidjon, Umidaxon, sizlar uchun. Qolaningiz, ko'plaringiz yorimiz bilan, qolaningizlar go'z qipshaningiz bilan, voy. Bitta vals aytib beramiz, siz o'lang bo'ladi. O'langmi? Altın apa. Sen apa. Mana qudalaringiz. Sandiki o'zi ro'yma ro'y, rang berdi yar yar. İki quda dangdir siz jonim ekan, yurak ekan, vallahi. Aytib beramiz, zamonim to'sib. İki quda dangdirib to'y berdilar yar yar. Bir o'lang o'rka. Vals. Vals aytib beraman. Umidjonning bir özel isteği var. Umidjonning. Singlim degan Aydın özel istedi. Bacım. Tamam, sıkıntı yok. Hansa denge. Altın apa. Endi bir vals so'rab turibdilar yani. Gelin diyor, xahishi bor ekan. Shuni surttirma qolsindan so'ng o'lang chop beramiz, xudo xolasa. Tamammi? Bacım. Sarbaroh muborak bo'lsin. Qani Umidjon? Nima istaging bor uka? Valsmi? Yakubjon. Nima chalamiz uka? Umidning xohishi bo'lsin. Ketdik, ketdik. Поехали. Necha? Endi Umidaxonni yuz pardasini yapasan. Karnayni surnayni ostida o'ling Mavrika. Ketdik. Qani Sarfaroz. Shishangizni zargarga berdim, shishangizni zargarga berdim. Bir qo'limda sham olibman, bir qo'limda shamchiroq, bir qo'limda sham olibman, bir qo'limda shamchiroq. Shamchiroqli yongan edim, shamchiroqli yongan edim, yetmagan yaxshiroq. Bevafoya bo'lgan inson, bo'lmagan yaxshiroq. Bevafoya inson, bo'lmagan yaxshiroq. Hay-hay o'lang, jon o'lang, to'ydir bugun yor yor. Hay-hay o'lang, jon o'lang, to'ydir bugun yor yor. Xudo bersa, Xudo qilsa muborak, yor yor. Gidin yar yar, ah süt vergen anacan, razı olsun yar yar. Ah süt vergen anacan, razı olsun yar yar. Rahmat, rahmat, rahmat. Gel endi yazılan dasturxona giden mehmon 2 yoshi yo'lak yo'ldoshlar bo'lsa Yasin abi. Bir parcha beradi 2 yoshi Umid. Umidaxon sizlarni uyga, baxt uyga uzatamiz. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Vessalatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Vessalatu vesselamu aleyke ya Seyyidina Nebiyina Muhammed ve ala alihi. Ya Rabbi alemin, ya Rabbi rahimin, ya Rabbi rahimin. Ya Rabbim sen biz bu evlenen çiftlerimizi mutlu mesut eyle ya Rabbim. Ya Rabbim tüm mekanlara evlilik. Allah cümlenize sağlık sıhhat ihsan eylesin. Geldiğiniz için sizlere Allah razı olsun. Ufak tefek eksikler oldu. Hakkınızı helal edin. Bizden yana helal olsun. Allah tüm evlenenleri mutlu mesut etsin. Allah imanlı, ihlaslı evlatlar nasip etsin. Kur'an, İslam ahlakıyla büyüyecek evlatlar nasip etsin. Allah rehberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in izinden gittiği ümmeti Muhammed'e nasip eylesin ya Rabbi. Ya Rabbi alemin, ya Rabbi rahmi, ya Rabbi rahmi. Ya Rabbim sizleri, buradaki bütün insanları affeyle ya Rabbi. Bunların yaptığı günahlardan dolayı bunları affeyle. Sen bunlara iman, ihlas, takva nasip eyle ya Rabbi. Vessalatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Vessalatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Ya Rabbi alemin, vessalatu fatiha. Allohu akbar. Keling ikkala yoshi uyga uzatamiz. Vurdum önemli yar ya. Nasıl geçti? Güzel geçti. Hadi mutluluklar diliyorum. Alkışlayın. Şenay Düğün Salonu mutluluklar diliyor kardeşlerimize.